salkam yer narxida tayyor mebel texnikalari bilan jihozlangan mehmonxonamizni sotuvga chiqqan. Hurmatli obunachilar, mehmonxonamiz Mirobod tumani Orientir Sarakulkada joylashgan. 11 sotuvga tushgan. Jami 12 ta xonadan iborat. Har bitta xonasini o'zini sanuzeliga ega va mebel texnikalar bilan jihozlangan. 1200 kvadratdan oshuv plus minus. Hurmatli obunachilar, yig'latib yuboradigan narxda sotuvga chiqqan. Sizlarni emas, egasi yig'lab yuboring deb o'tiribdilar, arzon sotyapman deb. Bitta baho bering buni ichki qismiga. Parkovkadan muammo yo'q. Mini taksopark sig'adigan joy. Birinchi liniya, 20 metr fasad. Tashqarida ham mashina qo'yishga joy ajratib ketilgan. Bu joyi yana bitta zo'r bonusi bor ekan, hurmatli obunachilar. Bu mehmonxonani o'zini xususiy restorani ham bor. Tayyor. Olasizlar, ishlatasizlar, daromad ko'rasizlar, xudo xolasa. Joyimizning to'liq ma'lumotini video tagida qoldiramiz. Bemalol Lider Estate'ga murojaat qilasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.